Assalomu alaykum. Qalqon metall ishqibozlari, mana kachelamiz arzon varianti chiqdi. Arzonini so'raganlarga mana. Оптом ga 800 ming so'mdan chiqarib beramiz. Bu xom holati, bu yeriga taxtalari qatiriladi, zontiklari qatiriladi. Xom holatdagi holat. Bu Xudo xohlasa ikki kishini ham ko'taradi mana. Baquvvatligi baquvvat. Ikkita сварщик ni mana bemalol ko'taryapti. Temir bilan kelishib olmaganmiz mana. Katta katta, jonli jonli. Ha. Mana Xudo xohlasa bitgan holatini ham qo'yamiz, chiqaramiz. Hozircha mana yaxshi sinovdan o'tdi.